Assalomu alaykum kanalimizni ashaddiy obunachilari. Obunachilar, bugungi bo'g'oz qo'ydi haqiqiy yerigidan boqmoqchimisiz, mana yetib keldi. Isroil akamizni xonadonidamiz. Ya'ni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan Isroil akamiz xonadonlariga shunday sifati yuqori bo'lgan элитный variantidan bo'g'oz sovliqlar yetib kelgan ekan. Shularni bir boshdan съёмка sini yoritib beramiz. Avvalo obunachilar, ulug' ayyom hayit ayyomi muborak bo'lsin va juma kuni xayrli bo'lsin. Obunachilar, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, tanish bilishlarga maksimalni tarqatib turinglar. Xudo xolasa, qo'ylarni bag'ri narx tomonlama o'ta arzon, darang narxda qo'yib beramiz deyaptilar akamiz. Hormang endi Isroil aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum obunachilar. Avvalo juma ayyomlaring hayit muborak bo'lsin hammalaringga. Xudo xolasa bugun qo'ldan kelgancha qo'ylar narxini yengil-yengil qilib hayitlik qilamizki, mo'tamamiz, buzadag'amiz, o'shancha qo'ron bo'shatyapmiz. Xudo xolasa Yaxshilikka Xudo xolasa kelishaveradi. 5 million 800 dan ham qo'yimiz bor. Videoga tushmaydi, bor. Kelishaversin. Afg'onlar bor. Aytib keting, bor partiyani aka. Bugungi 150 ta yaqin qo'y bor, bo'shatamiz. Bugun, ertaga, indinga bo'shatamiz. Qo'ron buzib tashlaymiz. Qo'ron buzib boshqatdan qilamiz. O'shaning uchun qo'ylar tugatyapmiz aka. Bemalol kelishaversin. Zakasi ham tashlab beramiz. Bor ma'lumotini ham beramiz. Bo'lmasa bitta ikkita jo'nat deganlarga jo'natib ham beraveramiz. Onlayn ham bemalol yo'lga yuradigan, misol murosa qiladigan inson bemalol aloqa chiqinglar obunachilar. Kimga qaysi ma'qul kelgan bo'lsa, donalabmi, оптом mi, har yo'liga o'ynashaveradi aka. Xudo xolasa shu yaxshilik yo'lida pul bo'shashiga uka arzon narxda qo'yib beraman hayitlik qilib obunachilarimga deyaptilar akamiz. Bittadan like bosib qo'yinglar obunachilar. Soni nechta, Isroil aka? Soni 11 dona. Soni 11 bosh obunachilar, hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringa. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Uchinchi qoringa 2 dona bor. Ko'proq 4 shekilli endi yuz tuzilishlari ham ikkinchi qorin. Asosan ikkinchi qoringa bo'g'oz. Qo'ylarni ko'ringlar obunachilar, mana qayda ko'ringlar mana. O'ta tozasidan mana. Hop, bo'ylari necha santimetrdan? Bo'ylari 85 плюс минус ga olishaveradi. Bo'ylari 85 плюс минус obunachilar. Qo'ylar lekin yirik. Tepasiga kelib ko'rsalaring ham xudo xolasa uyaltirmaydigan yaxshi vajlar. Hop aka, endi buni oldi qochdi qilmaymiz. Arzon bo'ladi dedingiz. Arzon aka. Bir yerga olishsa hammasini 6 million 500. 6 million 500 mingdan va dangal dangal o'tib bering bir hayitlik qilib aka. Ya u 7,5 7 million sotilayotgan qo'ydi. Bugun 6,5 dan qo'yildi, chiroyli narx bo'ladi. Bo'ldi, o'shani tushundik aka. Sal chiroylab o'tib bering va obunachilar aka. Uka, bir yerga pachkani buzmay 11 tani tortdim deganga 6 million 300 dan. Ana obunachilar, sensatsiya, haqiqiy darang narxda bo'ldi. 6 million 300 ming so'mdan. Bo'shashqa. Pul bo'shaydi. Pul bo'shaydi. Pul bo'shashqa. Доставка si qayergacha aka? Доставка si O'zbekiston 12 ta viloyati. Mana obunachilar, go'zal diyorimizning 12 ta viloyatiga бесплатно holatda sizlarga yetib boradi. Olinglar mana foydani qilinglar. Sizlar olib baraka topsalaring, xudo xolasa akalarimiz xursand bo'ladi. Qo'ylar ham lekin arziydi. Narxi haqiqatan arzon bo'ldi qo'ylar. Mana olinglar. Ichida aka 7,5 8lik qo'ylar ham bor, tamom qo'ylar ko'rsatingda. Mana obunachilar, qo'y haqiqiy zo'r ekan. Qo'ydi dumbalar. Элитный ligini ham qarang. Badal ham o'ta semiz ekan badani. Simjun tozalaridan aka, hozir to'shlarini ko'rsatib qo'ying. Bu chakana qo'y emas bu. Haligi qo'y bilan qo'yni farqi bor aka. 5,5 ga ham bor, 6 ga ham bor, 11 ga ham bor ta qo'y. Shunaqa Lekin aka. bu o'ziga yarasha, lekin bo'shashga aka. Mana shu qo'ylarni bir hafta oldin ham 7 million sotyapti. Pul bo'shashqa aka. Pul bo'shashga aka. Mana obunachilar. Xudo xolasa tanlab olishga плюс минус bo'ladi aka. Tanlagan qo'ylarga qarab kelishaveradi. Mana aka. Mana shularni ham ko'rsataylik mana. To'rt kishi obunachilar mana. Ko'rib bahoni beraverasizlar o'zlaringga obunachilar. Bugunga bir partiya shular xolasa, Ha? shu xolasa bir partiya. Qo'y ko'p. Mana Qo'y ko'p. chiqaramiz, o'zi qolganini xudo xolasa telefonda telefon qilsa 5 million 800 dan ham qo'yib. Mana obunachilar 5 million 800 mingdan hop, ag'a ketaveradi. Yana bolalar, egizakchilar ham bor ekan bizda. Bemalol telefon qilib shoshilinglar. Qo'ylar lekin yaxshi qo'y. Tishini ko'rsataylik hali ko'p obunachilarimiz. Ekishdan endi Endi o'tibdi. to'rt tish o'tyapti. Qo'ylar hali yosh bu Mana qo'ylar. obunachilar. O'ylashmasin, katta qo'y tishi yo'q qo'ydi. Shunaqa obunachilar. Xudo xolasa baraka topishadi. Hech qachon qo'y misol 5 millionlik qo'ydi 6 million qo'ymaydi. Любой odam misol. Qo'y bilan qo'yni farqi bor. Uka, o'zingiz ham savdogarsiz, o'zingiz ham ayda-bayda olib yuribsiz. Qo'yni ko'ryapsiz uka. Любой odam aytib bari telefon qilsin, savdogari ham telefon qilsin, kelishtiradi. Mana obunachilar. Olinglar, foydani qilinglar. Masal narxi qo'ylar yoqqan bo'lsa, bitta like bosib bizga maksimal поддержка qilinglar. Xudo xohlasa, narx tomonlama biz sensatsiya qilib arzon narxda qo'yib beramiz. E'tiborlaring uchun rahmat.